Huzuzani mahalla Olmazor tumani Oxunboboyev. Chorsuga ketaverish shu naryoda masjidni ko'rasizlar. Bu yo tarafimizdan bo'lsa kelesi mostda kirib ketaverish bo'ladi. Qadirdonlar mana shu yo'lni yuzidan 50 metr ichkariga kirganimiz edi. 602 sotuvli joyimizda sotilyapti. Sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz ketdi. Uyimizni men turgan joydan fasadi boshlanadi. Daraxt o'sib turgan uchun sizlarga aniqroq tushuntirib beraman va bu yerda mana darvoza. Darvozaxonaning yonida uch devor bo'ldi, qo'shniniki. Fasad razmeri 16 metr, uzunligi 39 metr bo'ladi. Hozir ichkaridan ham sharoitlarini bitta ko'ramiz. Ketdi. Mana bu kattagina keng hovlimiz, qadirdonlar, ikkita zo'r uchastka qursa bo'ladi. Fasad razmerini 8 metrdan qoldiriladi va uzunligi bo'yotganimdek 39 metr bo'ldi. Ancha yil oldin qurilgan bino, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bu joylar o'zimizning mahalla, suv, svet, kanalizatsiya, gaz, umuman muammo yo'q, hammasi zo'r sharoitli. Qiziqqanlar pastda uy egalarining nomerini qoldiramiz, murojaat qilib o'rasizlar.